Diqqat! Shoshilinch tezkor xabar. Xalq bugun og'ir judolikka uchradi. Afsuski, taniqli aktyorning bugun janozasi o'qiladi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Tezkor yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, videomiz ostida bir dona like va podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Taniqli aktyor Mixail Kaminskiy vafot etdi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Mixail Kaminskiy vafot etdi. Bu haqida O'zbekiston kinoarboblari ijodiy uyushmasi xabar berdi. Mixail Kaminskiy 1953-yilda tug'ilgan. Uzoq ijodiy hayoti davomida Rossiya yosh tomoshabinlar teatri va Toshkent rus teatrida aktyor bo'lib ishlagan. 1998-yildan Aladdin teatrining badiiy rahbari. Kaminskiy Shaytanat, Nazira, Qo'rg'oshin, Yetti haykal bitta kal kabi filmlarda turli rollarni ijro etgan deyiladi xabarda.